Muhterem Prezidentimizin teşebbüsleri bilen alohida bizi cemiyetimizde yoshlar daftarı termini kirib geldi. Yoshlar daftarı ne bu? Yoshlar daftarı iqtisodiy ijtimoiy muammoga duch kelgan, bugün bandligi ta'minlanmagan yoki tadbirkorlik qilish istagida bo'lib turli xil to'siqlarga duch kelgan yoshlarni muammosini hal etish bo'yicha va u yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarni alohida qo'llab-quvvatlash bo'yicha har bitta tuman, shahar, viloyatlarda jamg'armalar tuzilgan. Bu jamg'armalarning asosiy manbasi sifatida majburiy ijro byurosidan undirilgan mablag'lar va tuman, shahar daromadlar rejasini ortirib bajarilgan qismi 15% hisobiga shakllantiriladi. Bugun mana shu press-tur doirasida ham o'zimiz ko'rdik. O'zimiz shu yoshlar yetakchilari tomonidan aniqlangan muammoli yoshlarimizni bir qator imtiyozlar bilan qolaversa, ularni bandligini ta'minlash yo'lida ularni xohish istagidan kelib chiqib turib, mehnat anjomlari olib berildi. Eng quvonarlisi bizda mahallada yoshlar bilan ishlash tizimi alohida takomillashtirildi. Muhtaram prezidentimizning 2022 yil 19 yanvar kungi 92 sonli qarori bilan alohida mahalla yoshlari bilan ishlash bo'yicha bir tarixiy qaror degan bo'ladi, qabul qilindi. U yerda hokim yordamchisining yoniga alohida yoshlar bilan ishlash bo'yicha yetakchi shtati joriy etilib qo'shildi. Endi yoshlar yetakchilari asosan 5 ta vazifani bajarsa, 6 yo'nalishda ish boradi. Eng quvonarlisi ularning vakolati sektor rahbarining vakolatidan ham kerak bo'lsa kuchli darajada. Nimaga? Yoshlar yetakchisi 13 ta tavsiya berish huquqiga ega yoshlarning manfaatini ko'zlagan holatda. Bugun shu yoshlarning ko'zidagi quvonchni ko'rib turib aytamanki, yoshlar yetakchisi bejiz joriy etilmagan. Shu tumanimizdagi 37 nafar boquvchisini yo'qotgan, boquvchisi nogironligi bor, mehnatga layoqatsiz va shu 2000 dan ortiq kontrakt asosida turgan oila farzandlariga yoshlar yetakchisi tavsiyasi asosida bugungi kunda kontrakt to'lovlarini, oliy o'quv yurtini kontrakt to'lovlarini 50% miqdorini to'lab berildi. Va 14 nafar yoshlarimiz inkubator apparati hisobiga o'zini real daromadini oshirish qo'lidan kelishini bizga bildirganda yoshlar yetakchisining tavsiyasini berdi. Ularga ham inkubator apparati olib berib, ularni rasmiy bandligini ta'minlashga erishdik. Endi agar yoshlar yetakchisi bizga har bitta yoshni muammosini o'rganib, mana yoshlar balansi shakllantirish davomida, xatlov davomida bularning asosiy vazifasi birinchi uyma yurib xatlovni o'tkazdi. Yoshlar balansini shakllantirdi. Shakllantirish jarayonida o'sha har qanday muammosi bor, ijtimoiy, iqtisodiy bo'ladimi, oilaviymi, ularni o'ziga ro'yxatga oladi. Birinchi navbatda shu muammoli yoshlarning muammosini hal qilishga asosiy e'tiborni qaratadi. Yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan shu yoshlarimizni bandligini ta'minlaylik yoki shuni boquvchisi yo'q, shu davlat o'zi qaramog'iga olganligini bir shu daftarda jamg'arma mablag' hisobidan bir ko'rsataylik, qo'llab-quvvatlaylik, haqiqatan men kafilman shunga deb yoshlar yetakchisi bizga taklif bilan chiqqan edi. Biz o'rni haqiqatan o'rganib chiqsak muhtoj, balans shakllantirish davomida haqiqatan to'g'ri shakllantirilgan, to'g'ri aniqlangan yoshlar, shularda biz muammosi bo'yicha bugun ishlab kelmoqdamiz. Bundan tashqari yoshlar yetakchilari kechki vaqtlarda yoshlarni o'sha ishdan, o'qishdan keyingi vaqtda bo'sh vaqtlar mazmuni tashkil etish bo'yicha turli xil tanlov loyiha olib bormoqda. Shu kunlarda Davlat xavfsizlik xizmatining kubogi uchun futbol musobaqasiga start berildi. Hokim kubogi uchun voleybol musobaqasiga, qo'mondan kubogi uchun street workout va yoshlar agentligi rahbarining kubogi uchun zakovat, zukko kitobxon kabi tanlovlarga start berilib, o'tkazib kelinmoqda.